Сфат, тахлил, янгичи ондашу ва инновацион ечим. Мамлекетимизда яна бир янги ахборот мультимедиа тахлил маркези оз фаолиятини бошлади. Ўзбекистон Республикаси Адлия вазирлиги қошида иш бошлаётган маркез мутлақо замонавий IT ва рақамли технологиялар билан жиҳозланди. Ижодий гуруҳимиз ҳам мазкур марказнинг тақдимотида иштирок этди. Makon va zamon, vaqt har qanday jamiyatning, shuning barobarda qonunlarning o'zgarishiga ta'sir qiladi. Shu nuqtai nazardan olib qaraganda aholining huquqiy savodxonlik darajasini doimiy oshirib borish muhim hisoblanadi. 2019-yilning dastlabki oyida qabul qilingan jamiyatda huquqiy ong va huquqiy madaniyatni yuksaltirish tizimini tubdan takomillashtirish to'g'risidagi farmonda huquqiy ong va huquqiy madaniyatni yuksaltirish shaxsiy manfaatlar hamda jamiyat manfaatlari o'rtasidagi muvozanatni saqlash g'oyalarini aholi ongiga singdirish ishlarining yetarli olib borilmasligi qonun ustuvorligini ta'minlashga o'zining jiddiy salbiy ta'sirini ko'rsatayotganligi ta'kidlangan. Adliya vazirligi huzurida tashkil etilgan multimedia markazining asosiy maqsadi ham telemahsulot orqali yurtimizda huquqiy madaniyatni yuksaltirishga hissa qo'shish. Rasmiy ochilish marosimida ishtirokchilarga axborot tahlil markazi atroflicha tanishtirildi. Bizning rejamizda ancha narsalar bor, street law bo'yicha har xil ijtimoiy roliklar qilish, keyin teledebatlar o'tkazish, undan tashqari talk show'lar o'tkazish rejada kuniga 5-6 mahsulot berib turish niyatimiz bor. Studiyamizni oxirgi zamonaviy studiyalarga qarab o'zining shaklini yaratdi. Umuman olganda markazda ijod uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Maxsus dekoratsiya va zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlangan bir nechta studiya bor. Bu yerda turli formatdagi talk show va teledasturlarni suratga olish mumkin. LED ekranlar, kameralar, yoritgichlar, ko'p funksiyali ovoz yozish apparatlaridan foydalanilmoqda. Xabarot tahlil multimedia markazida tayyorlangan mana shu kontentlar barchasi o'sha respublikamizning xoh u davlat kanallari bo'lsin, xoh nodavlat telekanallari bo'lsin, barchasiga albatta ular bilan kelishuv shartnomalar tuziladi, hamkorlik asosida barcha shu mamlakatimizdagi barcha telekanallar efirlarda berib boriladi. Multimedia markazining ijtimoiy tarmoqlarda ham o'zining sahifasi bor. Deylik, telekanallar orqali o'sha multimedia markazi tayyorlagan materiallarini ko'ra olmagan hamyurtlarimiz o'sha ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar orqali ham ularni ko'rib kuzatib borish imkoniga ega. Multimedia markazining yana bir oldiga qo'ygan vazifasi aholining barcha qatlamlari bilan muloqot o'rnatish. Jumladan Adliya vazirligining ishonch telefoniga kelib tushayotgan murojaatlar tahliliy natijalarini taqdim etish va bu orqali jamoatchilik fikrini o'rganishdan iborat. Bundan tashqari ishonchli ma'lumot taqdim etish, ommaviy axborot vositalari va keng jamoatchilik uchun adliya organlari hamda muassasalari faoliyati ochiqligi, shaffofligini ta'minlash ham ushbu axborot tahlil markazi vazifasiga kiradi. Bir so'z bilan aytganda, davlat idorasi huzurida kreativ informatsion markaz aholiga xizmat ko'rsatadi. Yana bir axborot manbai paydo bo'ldi.